Videoni ko'rmasdan oldin ham boshidan bitta like bosib qo'ysangiz ham arziydi. Yaxshilab eshiting. Oddiy osh tuzi, oshxona tuzi, natriy xlor tuzini ustiga oyoq yalang chiqib 10-15 minut tursangiz, har kuni bir mahal 7 kun, 8 kun, 10 kungacha qon tomirlarini tozalab, davlenani normallashtirishini bilardingizmi? Bilmasangiz videoni oxirigacha ko'ring, bitta like, bitta podpiska bosib qo'ying. Taxminan yarim kilogramm osh tuzini olasiz. Toza narsani ustiga yoyib chiqib, oyoq yalang, oyog'ingizni tagi bilan ustiga chiqib turasiz. Kunida bir mahal 10-15 minut, 15 minutdan ko'p bo'lmasin, kunida bir mahal. Tuz shunaqangi foydali xususiyatlarga egaki, ko'p eshitgansizlar, borib issiq joyda qumga borib ko'milaman, qumda har xil shamollash, terlashlarni oladi degan narsani eshitgansiz. Qum tarkibida nima bor? Tuz bor, sho'r bor, bizning iqlimimizda, Buxoro iqlimida tuz bor. Shu hisobiga ko'p terlash natijasida har xil shamollash, yallig'lanish, shamollashdan kelib chiqadigan toksinlar chiqib ketadi. Agar osh tuzini ustiga 2 oyoqlab 15 daqiqadan kuniga bir mahal 10 kun turayotgan bo'lsangiz agar, tovon tagida 70 mingdan ortiq nerv tolalari bo'ladi. Tuz tekkandan keyin o'ziga har xil toksinlanishim bo'lib, oyog'ingiz terlaganini sirasi sezasiz. 3-4 minut ichida oyoq terlab suv bo'lib qoladi. Tuz ustida turganingizdan keyin suv orqali shamollashlar, har xil toksinlar, zaharlanishlar, oyoq og'riqlariga foyda qiladi. O'sha bilan suv bilan birga chiqib ketadi. Siz buni bitta sinab ko'ring, bu hech qanaqa zarari yo'q. Ham davlenani normallashtiradi, organizmdan ortiqcha keraksiz iflos suvlar ham chiqib ketadi, tuz tarkibiga o'tib ketadi. Faqat oyoq yalang kunida bir mahal 10-15 minut turasiz. Agar shunaqangi foydali ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning blogimizga a'zo bo'lib qo'ying, bitta podpiska, bitta like bosib qo'ying. Samolyotcha bilan do'stlaringizga, oyoq og'rib yuradigan, doim shamollab yuradigan, immuniteti past do'stlaringizga yuborib qo'ying. Tuz shifobaxsh.